Assalomu alaykum hamma hammaga. Nega qorong'i ekan demanglar, aytib qo'yay. Kechagi Mavlon va Asror akaning uylariga keldik. Hozir kech bo'lsa-da o'sha boya bir yozgandim, muhabbat singlim yaxshi zo'r tadbirkor, yoqqa borib kelaylik deb. O'q oxir svetni yoqib, sveti emas, telefoningizni svetini yoqib berdingiz. Hozir mana biz Asror aka keldik. Hududda svet yo'q, bu yerda svet yo'q. Hozir mana hali ham uyni isitish uchun pechga olib kelib berilmagan ekan. Sen nariyoqqa sal berib turingda. Olib kelib berilmagan ekan. Hali ham o'sha anaqa non pishiradigan pechkada. Muhabbat sinimiz. Meni ko'rsatmang deyaptilar. Zo'rab qo'ying bular. Da. Ko'rgani keldik, lekin hududda svet yo'q, aytib qo'y. Shunday gaplar. Pechga hali olib kelib berilmagan.